Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarga bugun, Xudo xohlasa, so'rilarimizni hammasini, narx-navolarni tanishtirib boramiz. Xudo xohlasa, juda ham kelishtirilgan narxlarda. Manzilga keladigan bo'lsak, Marg'ilonda turibmiz, akalar, Farg'onada. Xudo xohlasa, доставка larimiz vodiy bo'lib bepul bo'ladi. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunaqangi naqshli so'rilarimiz ham bor. Juda ham chiroyli, sifatli. Oyoqlari yong'oqdan bo'ladi. Размер i 240 ga 290 lik bo'ladi, 12 kishilik. Narxini vodiy bo'ylab доставка si ichida 4,5 million so'mga olib o'tirib beramiz, akalar, Xudo xohlasa. Mana bunaqangi yig'ishtirilgan varianti ham bo'ladi, akalar. Darvozaxona kichkina bo'ladigan bo'lsa, ichkariga olib kirib yig'ib ham beraveramiz. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Juda ham arzon so'rilarimiz ham bor, akalar. 2,5 milliondan ham so'rilarimiz boshlanadi, akalar. Hozir sizlarga bir boshdan tushuntirib beramiz, akalar, narxlarni. Xudo xohlasa, mana shu so'rilarimizni qarang, juda ham katta. Mana xuddi shu ko'rib turgan so'ringiz, akalar, mana размер i 210 ga 270 lik bo'ladi. 8 ta odam sig'adi, Xudo xohlasa, juda ham baquvvat va sifatli. Tagidagi лага lari ham to'rt qator tashalgan bo'ladi, akalar. 100% российский material, сосна. Buni narxini vodiy bo'lib доставка si ichida 2,5 million so'mdan yetkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, mana xuddi shu 2,5 millionlik so'rilarimizdan hamma ko'rib turgan so'rilaringiz. Xudo xohlasa, juda ham katta assortimentda so'rilarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 2 million 400 mingdan 210 ga 270 vodiy bo'lib доставка si ichida, pulini uyingizga borganda berasiz. Mana bunaqangi mana naqshli so'rimiz, размер i 240 ga 290, ochiqroq цвет i bu, oyog'i ham yong'oqdan. Xudo xohlasa, juda ham baquvvat va sifatli yog'och bo'ladi. Poltaxtalar tindaqli, shpolli bo'ladi, 100% quruq сосна. Buni ham 4,5 million so'mga yuzga olib o'tirib beramiz. Xudo xohlasa, mana bunaqangi eng katta variantimiz 15 kishilik. Bu so'rimizni 4,5 million so'mga vodiy bo'lib доставка qilib beramiz, akalar. Suyanchiqlari beshlik taxtadan bo'ladi, flezellar bosilgan, akalar. Lakilari ham ikki слой sepilgan. Xudo xohlasa, bitta laykni bosib, obuna bo'lib ketsalar, bundan buyog'iga so'rilarimizni juda ham arzon narxlarda qo'yib boramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana bunaqangi шоколадный цвет deysizmi, mana bunaqangi ochiqroq цвет deysizmi, biz farqi yo'q. Juda ham chiroyli narxlarda yetkazib beramiz. Mana bunaqangi 2,5 ga 3 quyoshli fasondagi so'rimiz ham bor. Bu so'rimizni ham, akalar, 4 million 200 ming so'mga vodiy bo'lib доставка si bilan yetkazib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 100% quruq сосна ishlatiladi, akalar. Materiallar mana bunaqangi skameykalarimiz ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'linglar. Bitta laykni bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.